Assalomu alaykum qizlajonlar, Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlajonlar, kimga kim interesni bo'lsa, meni har kunlik nimalar kiyishim, qayerga borishim, nimalar qilishim, nimalar sotib olishim, shular qiziq bo'lsa, syujetimga kirishingiz mumkin. Aynan YouTube kanalimni o'zini ichiga kirasiz va dumaloq rasmini ichiga bossangiz, hamma syujetlarim chiqadi va undan tashqari Sabi Muslimka official deb nomlangan Instagramimga va TikTokimga obuna bo'lishingiz mumkin. Qizlajonlar, qani endi boshlaymiz videoyimizni. Qizlar, menga Muslima Shop brendi Telegram gruppasidan jo'natilgan mana bunday ajoyib ro'mol jo'natildi va undan tashqari mana bunday ajoyib lyuks ignachalar jo'natishdi. Juda ham menga yoqdi, mana. Va yana bitta narsa, mana bunday podushkacha ignachalar uchun va magnit jo'natdilar. Juda ham xursand bo'ldim, Alloh rozi bo'lsin. Ularga kirib, telegramlariga men opisaniyada qoldiraman telefon raqamlarini va telegram ссылкаларini qoldiraman. Обязательно kirib zakaz qilishingiz mumkin. Bular arabski ro'mollar hisoblanadi. Undan tashqari menga mana bunday ajoyib abaya jo'natibdilar. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Abaya troyka hisoblanadi. Sharfi bor, mana bunday ajoyib ustidan kiyadigan abayasi va ichidan kiyadigan inneri bor ekan. Menga juda ham yoqdi. Mana hozir sizlarga detalni ko'rsataman. Mana bunday. Mana bu ro'moli. O'zini ro'molda nimaga oq deyishingiz mumkin, bilmadim, bu shunaqa fason qilingan bo'lsa kerak. Etagi esa mana bunaqa chiroyli etagli. Xullas, kiyib ko'rsataman, videoni oxirigacha ko'ringlar albatta. Hozir esa birgalikda makiyaj qilamiz va mana shu ro'molimni ham ko'rsatib o'tmoqchiman birato'lasiga. Ro'mol mana bunda kiyiladi. Mana bunaqa tikilish joyi bor, mana bu yerdan bir qarich. Bu ro'mol Qashqa firmasiga tegishli, Dubayski firmaniki. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerda Dubay yozilgan, Qashqa firmasiniki mana. Xullas, ko'rdinglar, firmani ro'mol juda ham menga yoqdi. Bu ro'molni men ko'pchilik so'radi, qanaqa o'radingiz deb. Mana bunday qilib o'radim. Просто mana bu yerdan olib keldim. Va bitta ninacha kirgizib qo'ydim. Mana shunaqa qilib kirgizib qo'ydim, bo'ldi. Hech qanaqangi bu yerda sekretni joyi yo'q. Har kunlikka yaxshi va buni ozgina torroq qilib o'rasangiz, ya'ni tepasini mundoq qilib maska qilib olish ham mumkin. Qizlar, bugun men sizlarga makiyaj qilib ko'rsataman va shu sari. Men bunga to'g'risi sari deb nomladim. Sari emas aslida, abaya hisoblanadi. Sarini beli ochiq bo'ladi-yu. Men bu abayani ko'rib, indiyski kinolarda ishtirok etadigan aktrisalarning kiyimiga o'xshashlik tomoni borligini sezdim. Menga juda ham yoqdi, rosa ham chiroyli kiyib yuraman hali. Xo'p, birinchi bo'lib men yuzimga serum suraman. Serum mana bunaqa ko'rinishda, Rose Hip plus vitamin E yozilgan. Mana bunaqa ko'rinishda. Bundan men surtib bo'ldim. Xolisinglar, yana bir marta surib ko'rsataman. Pipetkani mana hammasini havosini chiqarib yuborib, qisib, mundoq qo'yib yuborasizlar, ichiga kirgizib. Voy, qo'lim qaltirab ketdi. Nervlarim tamom bo'ldi. Xo'p, qo'lga yaxshilab ishqalab qistirib olamiz va surtishni boshlaymiz. Ko'zlarni atrofiga, peshonaga surtamiz. Ro'molimizni ozgina orqaga surtib qo'yamiz. Ehtiyot qilamiz. Pust bonetni o'zi kir bo'lsin. Bonet chunki orqada qolib ketadi.
va qo'llarimizni ham serumlab olamiz. Qo'llarimiz ham oziqaga muhtoj. Chunki Huda Beauty'ni men shu nimasidan ishlataman, tananing kremidan. Huda Beauty o'zi $42 turadi, originali. Pada original yoki replikalar 50,000 so'm, 100,000 so'm turishi mumkin. Qanaqa u yerda narxlar bilmadim, lekin shunaqa narxda bo'ladi. Bo'lishi tayin. Endi ozgina Huda Beauty'dan sovolib, mana shunaqa qilib qaraylar qanchalik yaxshi yopadi. Mana yuzimga surtib oldim. Hozir tarab olamanmi, qoshimni tegini chizib olaman. Va yana ustidan yaxshilab tarab chiqamiz. Yedirib chiqamiz. Konsilerli qalam bilan qoshim atrofini chizib chiqaman undoq qilib. O'zini shotochkasi bilan yaxshilab yedirib chiqaman. Shotochkasi mana bunaqa ko'rinishda. Rangsiz gel bilan bo'yab chiqaman. Bu qosh uchun gel hisoblanadi. Gel faqatgina fiksatsiya rolini ijro etadi. Chunki qoshlar yotib qolmasligi uchun. Кстати, мен қошыма ламинация қылғанмын, ошан үшін шұнақа тұрыпты. С легкостью, короче, жүдеем еңгелік білен, тепеге көтарылды. Атак мені қошларым жүдеем, гәпке кірмей деген қош бөген үшін ламинация қып алдым, өзім үйді қылдым. Енді пудра сұртамын, пудрам Revlon Blurring Powder, шұнақа компанияға тегішілі пудрам. Revlon'ники judayam yoqadi. Revlon'ni hamma narsasi ham zo'r emas. Menga ayniqsa pomadasi bilan pudrasi yoqadi va yaxshigina cho'nchak ko'taradigan hamyonbop firma xullas. Qoshni yana bir marta bo'yab yuboramiz chunki to есть fiksatsiya qilib yuboramiz chunki men pudra qildim, pudra bilan balkim yotib qolgan joylari bordir. Bronzer menda Huda Beauty'ni bronzer bor. Mana bunaqa yaltiroq bronzer. Короче. Men buni ishlatayman yoki buni ishlatayman bilmayman. Ora sinmadi. Buni ishlatayman yoki buni ishlatayman, qaysi birini ishlatay bilmay qoldim. Menimcha farqi yo'q. Давайте просто buni shunchaki mana buni ustidan ishlataman. Ancha bo'ldi ishlatmaganimga. Huda Beauty anaqami? Chotki, zo'r survatdi. Menimcha faqat bronzerni o'zi yetadi deb o'ylayman. Endi burnimga, atrofiga shu bronzerdan surtib chiqaman. Hammasi Huda Beauty bo'la qolsin. Mana shundan surtaman. Huda Beauty bar, Huda Beauty de. Chotki qilib beradi yuzi. Hattoki uzoqda xarakter surganim ko'rinib turadi. Hattoki oydan qaraganda desam. Okay, endi burnimni ustiga mana bunday ingichka kisichka yordamida surtib olaman. Nuqtacha qo'yib qo'yaman. Va mana bu yerimga ham surtaman. Burnimni katta qilib ko'rsatmasligi uchun shunaqa qilaman. Bambi bo'ldim. Короче, endi labim ustiga ehtiyotkorlik bilan ko'rmadim qoshim tegi. Shu tomonga ko'rinmayapti.
Кстати, хайлайтерны прыщины устыгы сурты болмейды, ни в коем случае. Чунки прыщины янады, котта қалып корсатышы мүмкін хайлайтер. Шанчон сурты болмейды. Вакузна олдыгы хайлайтер қаламыз. Ана шынақа қалып, боя болдык. Энді болса, козны тегені пудралап оламыз специальный пудра білән. Чтоб хич қанақайынге анақа қалам боялып кетмесігі учумын. Манда Бар Минералс деген компаниясының мамды пудрасы бар. Бар Минералс көрінуаттым еуімі білмадым. Ман бұны атидан очып койдым олдындан. Улас, манда тестері бар. Шу түге күнче ішлетуам ма. Качон түгесі қоттастан оламан деп тұрым ма. Бақат көзімі теге сұрғам ма. Ошан үшін хазырша еңгісі кереймас. Енді көзі тегені маты ойлаштырамызы. Ва қарқандай тональный кремні ізі қам көрінмейді. Бұрын атрофы. Көпінші шы бұрын атрофы да көрінады. Тональный кремні ізі ба мұны бұйырларды. Чүнке күләміз, кәпірамыз. Макияж тональный кремі сынышы мүмкін. Енді Козымызды бояшы башлаймыз. Козымызды бояшы үшін бізге керек болады. Rich, Pretty Rich. Pretty Rich Buyam Two Faced компаниясынеке. Мұныңыға көрінішші. Мұны шындан фақат кені мұны бұл рәңгені ішлеттамай. Оке, бұл рәңге. Кашемир рәңгені ішлетті қолама. Мұны бұл кашемир. Кашемир боламыз. Окей. Так, енді бояшы башлаймыз. Кстати, бояги пудраны козы үстіге ешқана қайынге сұптыш мүмкін еміз. Шу сабабы козымызы үстіге ешқана қайынге тені сұптырмей қояды болмаса. Шанчон, фақат кені козы тегеге арқанды тен түшсі қан беймала алып ташлаш мүмкін болады. Енді Fancy Dad деген рәңгені оламыз сәл бұнан тұқырақ. Үші рәң білін көзіні, ташқы ұғалығыны бұйап шықамыз. Әне шынақа қалып. Әзігіні тұқырақ болады. Әзігіні жа көпеміз. Қолымыз білін оламыз дейд. Princess деген рәңгені оламыз. Ва көзімізді үстіге сұрып шықамыз. Бұ нежіні розовый қысапланады бұрайын. Просты так. Нашынаққа қылып. Азгин-азгин зарлары бар. Жа бұғарны қылып бойамасылып кері. L'Oréal Парижіні мана бұнаққа подводкасын шықтамам. Помадкалі подводка бұ. Әттеге $10-$15 тұрады, күзеті шын арқыты тұрады, лекен жүдейім яқшы. И, кеш қачаға құрып қолмас екен, мәне мән ұжы айыншадан бұйон шытты мән бұл подводканы, рас яқшы, кстати, кес шықасы ем, өз бірән келеді. Бұны қамы вақт, қар видеоымды етіп отамын. Енді көзімізі ішке ұғалықыны бойап шықамызы. Ва ташқы ұғалықыны бойымызды. Ташқыды маған деп бәтом ондекесі. Ұғалықмаз линиясы. Ұғалықты қадаштым. Сори! Ла мана бұй ерден бояшы башлаймызды. Мен шынаққа қалып. Бәді көрі, бәді көрі. Ол шынаққа мейкап болады, маңынша. Райны оламыз әді. Тегеге сұраңыз.
Mana bu kashmir rang bilan ko'zi ozgina mana bunday qilib tortamiz deyman, butunni bo'yaymiz. Ajoyib qildi. Ozgina yana kashmirdan принцесс рангидан суртып алабыз. Яна подводкага кайтабыз. Подводканы яна дәвам иттерабыз. Курасле мен бу пасыдан тортып ko'zi ichki tomonidan tortib chiqarib olaman. To'g'ri qilib. Va mana shunday shaklda chiqarib oldim. Va qosh uchun highlighter shunaqa narsani olamiz de. Highlighterni qosh uchun yoki ko'zi teguvchimi farqi yo'q. Olib o'sha bilan chizig'imizni to'g'rilab olamiz. Ana endi kipriklarni qo'yamiz. Kiprikdan keyin tush qo'yamiz, pomada surtamiz. Shu bilan tayyor. Mana keldim. Kipriklarni yopishtirgandan keyin ozgina tegidan tush qo'yib yuborish kerak. Chunki mana ko'rasizlarmi, kipriklarim hozir ko'rsataman. Kipriklarim pudra tegan, tonalni krem tegan, mana shunaqa bo'lib yotibdi. O'shaning uchun kipriklarni tegini qoraytirib yuborish kerak bo'ladi. Faqat kiprikni uchigacha tik qizib olib chiqmaslik kerak. Faqatgina kiprikni o'zini o'zingizni kiprigingizni bo'yashingiz kerak. Va ko'zimizni tegidagi kipriklarni ham ozgina tekizib qo'yamiz. Va Luna Lip Pencil degan lab uchun qalam bilan bo'yaymiz. Va Oriflame'ni Jordani Gold фирмасыге тегишли номеры Pink Touch деген ранге екен. Шу рангидан сурамызы. Мана макияжым өзіні қойасыге етті. Енді болса кейінішке. Мана шына қықылып орқадан o'tkazamiz. Qanni olib ko'zda aylantirib olamiz. Va mana bu yerdan o'tkazamiz. Mana meni makiyajim. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Videoyingizni qoyasiga yetib qoldi. Sizlarga videoyim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va obязательно do'konalaringizga, qarindoshlaringizga
Kim bitini tanisanglar, hammaga meni videolarimni jo'natinglar. Men bundan juda ham xursand bo'laman, kстати. Men bundan bitta oldingi videoyimda aytganman. 100 mingta podpischik bo'lsa, meni kanalimda men o'sha videoyimdagi sumkani розыгрышка қояман, иншааллах, ютуб оласыладыған умиддаман. Оша пайттайым, еткема хазырам етаман. Гапым оз күчуда қойлады, қызлы жолдан. Давай. Сілен яш құрама, озелен ехтет қылейлі. Хайыр.